4 ishtirokchi parkga qamaladi va shu kun oxirigacha ular parkdan chiqishi mumkin emas. Va eng qiziq joyi, ularda pauza pulti bor. Ya'ni bu pult bilan kimnidir qotirib qo'yib, u bilan xohlagan ishini qilsa bo'ladi. Agarda pauzaga tushgan ishtirokchi o'yin shartini buzib, qimirlab ketsa, qolgan ishtirokchilarga 10 million so'm berish kerak bo'ladi. Va qani ko'ramiz, bu pult yordamida qanaqa jinnilik qilish mumkin. Bu videoda biz pauza challenge olamiz. Video qoidalari juda ham oson. Ya'ni bu challenge bizda pauza pulti bo'ladi. Va kimda o'ch pauza pulti bo'lsa, bitta odamni masalan to'qitib pauza qo'ysa bo'ladi. Va undan keyin bu bilan xohlagan ishni qilsa bo'ladi. Va video boshlanishidan pult kimda bo'lishi aniq emas, chunki pult mana shu parkda berkitilgan. Hozir hamma 1-2 ta pult qidirishga ketadi va kim birinchi bo'lib pultni topsa, o'sha pultning yangi egasi. Va mana bu finaliy pauza challengening asosiy maqsadi mana bu ikkilamachini jazolash. Achkinech. Men bu safar o'zim taraf bo'lganman. Omon akadan o'tgan safar polni alamimni ola olmaganman. Все, eshitmanglar gapini, o'rtoqlar. Biroz videoni ko'ringlar va nima bo'lishini ko'rasizlar. Va eng qizig'i, bundan oldingi challenge'da men pauza challenge'ga mana bunaqa Sardorga o'xshagan ikkilamach ishlamasiz-da. Men tarafimni oladigan odam chaqirgan. Va bu Gambit aka. Ular ham o'zligingiz o'rashgan edi. Da, shu uchun Gambit aka bilan men ikkalasini ham yorib tashlaymiz. Purs video oxirigacha ko'ringlar. Albatta video boshlashdan like bosib qo'ying. Foydasi yo'q. Kimni olib kelasan? Gambitmi, boshqami? Vashchi. Endi esa ortiqcha gaplarni yig'ishtirib, pultni qidirishga ketamiz. Bo'lmasam, olib ketib. Sekin, shoshilmasdan. Qo'shdagman. Tegma. Ona qaynoqda qali bularni, qalay. Voy. Hind kinozorini o'ynaganmisiz? Men eslayman, bir safar limonni masjidga yashirishgandi. Mana shu qublarning orasida bo'lish kerak. Qancha ketamiz o'zi, ne'mani orqasidan yuraverma. Yuguraman. Demakki, qo'lni solib ko'ramiz. Qidiramiz-da sekinni. Menimcha past emas, tepaga yashirishgan. Mana shu tarafda bo'lish kerak. Qidiring, ma'mur bir yurmang. Qattan qidiraman. Men hozir bitta ko'rsating kattaligini bu yerda. Voy, Omon aka topdi pultni. Mazgi. Ya. O'zi yashirgan, o'zi ilib yetib qo'yishgan qattaligini. Topaman. Katta barakat. Og'zingni o'chir. Bu hozir fitna qotdi. Hech kimdan so'ramasa shu yoqqa chiqdim. Bolalar, kelinglar. Ko'ringlar bu gatsizni. Hoppa Sardorjon. Bundan oldingi safar bu podolda yetmayapti o'sha. Lekin Maqsud sangiz top. Og'zingni o'chir. Lekin bundan oldingi videoda Maqsud meni qiynagan. Shuning uchun ham Maqsud olib tushinglar, davay. Gambitga yordam bering, olib tushinglar. Yo'q, men senga ne yordam beraman? O'zingni qiynagan bo'lmasin. Qop ko'taring. Maqsudjon. Hey, o'rtoqlar, Maqsudni kiyintirdik va ota-onamiz ketdik. Davay jigar. O'rtoqlar, pursa tushunish uchun bu videoning boshi va hoziroq like bosib qo'yinglar. Chunki bu yil ham o'z yakuniga topdi va biz keyingi yil bu pauza challengening ikkinchi mavsumini olmoqchimiz. Unda endi juda ko'plab jamoalar, komandalar, xolos, o'zingizlar ko'rsanglar qanaqa masshtabli bo'lishini, faqatgina agarda mana shu ikkinchi mavsum bo'lishini xohlasanglar, like bosib qo'yishingiz kerak. Chunki 77 mingta like va ikkinchi mavsum qilamiz. Va Maqsudjon, videoni boshidan qiynalasan, oxirigacha qiynalasan. O'tamiz. Bir, ketdi. 2, 3. Og'zingni ochmanglar. Hey, bana pauzadan chiq. Qochishim kerak. Hozir qaytib borsam, agar yana menga pauza berishadi. Xursandligini qaranglar, pauza. Voy. Shqolda qotdi. Shuni otoring. Kerak emas. Og'zingni o'chir bo'lmasin. Buncha mazza, buncha zo'r video bu, davay. Chunki sinov bilansiz. Jigar. Opchamiz pastga ketdik mana. Ketdik, ziradan opchamiz. Va do'stlar, biz hozir Sardor seni qiynashga prям eng yomon joyga olib keldik. Hozir shunaqa qiynaladi o'rtoqlar, qo'limda strich va hozir bilasizmi nima qilamiz? Uraymiz? Da, chunki Maqsud qo'shib yuribdi. Maqsud yo'q, kimni qiynaymiz? Sardorni qiynaymiz. Chunki siz yo'qligingizni mashinangiz meni vobshe qiynamay zo'rga. Okey, davay. Why not? Xullas o'rtoqlar, ular qumli xonaga kirib ketishdi. Lekin o'rtoqlar, men 100% bilaman, bu safar men qiynalaman. Chunki har doim Omon akani qiynab kelganman. Lekin 77 mingta likedan keyin ikkinchi mavsum chiqadi va Omon akani men o'ylab qo'ygan narsalar bu juda ham alamimni olaman Omon akadan. Shuning uchun like bosib qo'yinglar. Muhammadlarning nima bo'lsa navbat Sardorni strich ko'rishga va o'z ochib qo'yamiz. Mantirda valdalab tursin. Voy gapir. Sen nima deb o'ylayapsan hozir? Men qiynab maza qilib o'tib ketadi, video tugab ketadi deb o'ylayapsanmi? Gambit topga olib o'zingcha zo'rib qoldingmi? Sen ikkalingni tashlab yuborib. Repetator. Hozir Sardorni qiynashyapti, ammo ularga xalaqit berish uchun mana shunaqa to'pchalar otaman. Agar pul qatga deb qo'yib qo'ysa, olib qo'yishga harakat qilaman. Oyoqlari bilan, ha? Qimillolmasin. Iloji bor shu og'zini ham yopinglar. Ye. Va shu tarzda biz Sardorni butun tanasini strichga o'rab tashladik. Va do'stlar, ko'rib turganingizdek, oyog'idan tortib to yelkasigacha ham o'zi bunda pullar tashladik. Ana endi bitta og'izdan eshitamiz, undan keyin mana shu qumga ko'mib yuboramiz. Gap. Bo'ldi, yaxshi gap ekan. Вот, давайте, vaqti keldi.
Maqsud pauza. Qo'ylaring mana. Ana endi navbat do'stlar Sardor seni ko'mishga. Esingizda bo'lsa do'stlar, birinchi pauza challenge'da bu meni ko'mgandi. Ana endi men buni ko'maman. Mana seni mana. Keyingilarda ikkalingni qo'shib ko'maman bitta go'rga. Agarda keyingi soni bo'lishini xohlasanglar, pursa like bosinglar. 77 mingta like va qolgan shartlardan keyin video davomida tushuntiraman. Ha, Sardordan yoqarmikan ko'milish? Yoqmadi. Bo'lmasa jim o'tir. Gamediga ketdik biz endi. Maqsudni qiynaymiz. Og'zim kirib ketdi qumlar. Tomonni ssenariysi menga yoqyapti. Men bugun bir qiynalib ketaman yoki nima shart bajaraman dedim. Shu yerda bilet masalagina qaranglar buni. Men turishni qarang. O'tkazilmayapti. Brat, sizga o'tgan safar yordam bergandim, esingizda bo'lsa. Meni bog'lab qo'yganing ham Xitoyda meni qochib yurib, men sarson qilganim esimda. Uch ovozingni o'chir. Va xursmadi Gambitga qarang. Bitta eksperiment qilib ko'ramiz. Qani odam tez aylansa boshi aylandimi yo'q, shuni sanab ko'ramiz. Nima deysiz? Voy men bilmas edim, bu aylanadimi, aylanmaydi. Qarang bitta ko'raylik. Ko'raylikchi. Qani oldin bitta Maqsud yuzini o'zi alohida qo'yib qo'yasizlar. Mana, ko'rasizlarmi? Ana endi ketdik. Bering. Bering buni. Qiynang buni. Ay, qanaqa chiqaman bu. Baqiraolmaydimi? Ha, ovozi ham yo'q. To'g'risi tamom, shunaqa mazza qo'yman. Mana bunaqa yalanishni qiyanga o'xshab. Kalamushga o'xshab yalanishni qaranglar. Bo'ldi, stop. Turg'izing. Boshdan o'tmang. Turg'izing. Все, pauza ketdi. Qoch. Qochsa qochirsin. Do'stlar, buni qarang. Gambitga qarang. Hozir itak mazza qilib yuramiz. Keling endi bitta challenge o'ynaymiz kelamiz. Chunki ikkalasidan qiynab bo'ldik, sal o'ziga kelsa, keyin yana qiynaymiz. Okey. Ana endi men buni ko'm. Mana sen. Hozir Gambit bilan omonxonni topib, ikkalasini ham basharasini yoraman. Bu paytda men Gambit bilan shart bajarishdan o'yin o'ynayotgandik. Bo'lmasam o'rtoqlar o'ylashmon challenge shundaylar. Hozir aylanamiz. Kim bitta tushib ketsa, o'sha yutqizadi. Men faqat aylantirishim uchun. Qaytgan ko'p bo'lsin, ketdik. Yo'q. Nima bo'lsa qaytgan? Taslim bo'ling. Brat, endi sizni qutqarishga kelayotgandim, qarang. Dayt ular hozir birlashib olishganda, biz ham birlashaylik. Bo'pti, davay. Aytganimni qilasanmi? Davay. Davay. Hozir biz 2-2 bo'lib omonxon bilan Gambitni Abjam. Bilet. Hozir orqa cho'ntagini ham xalaqit yaratdi. Ana endi ham hozir Gambitni yutqizamiz. Va xuddi shu payt Maqsud bilan Sardor bizdan yashirinib pultni tortib olishga kelishib olishgan ekan. Pult pastda yerda turibdi. Hozir pultni olib qo'ysam, aylanishdan sakrab tusha olmaydi, chunki oyoqlar sinib ketadi sakrab. Yevay! Dayt, stop bering. Omonxon, stop. Qani yerga olib tush buni. Bala, Gambitga yordam berishingiz kerak ekan, bunaqa ko'rsatdim. Ya, Gambit, yaqinlashma. Uzoq Hozir berib qo'yaman. tur. Voy. Bo'ldi. Va o'zinglar shaxsiy adovatingni o'zinglar hal qilinglar, okey. Ko'rdingmi sen bu o'rtog'ing deb o'ylagan. Nima qotdi o'rtog'ing seni qiynamoqchi bo'lganmizda. Hozir nima qila olmayman, men sizni qila olmayman. Gambitga yordam bering. Aka buni chindan bilaman. Oldimga kelsa pauza qilaman. Ko'tar, Gambit ko'tar. Menda pult bo'lsa nima men qiynalib ko'tarishim kerak. Voy, eng qiziq o'zini stop qilib, o'zimiz ko'tarib berdik bor. Taqqa borish kerak buni. Ketdi orqamdan. Davay, olib kel. Menga o'tkazinglar. Menga o'tkazinglar. Detskiy kresloga o'tkazinglar. Bala, hali shunaqasi olaman o'rtoq. Ko'p gapirma, davay. Молодцы. Xo'p, endi o'tkazib qo'ydik omonxonni detskiy kreslosiga. Endi Mamtga borasizlar, men Legolidan devor yasaysiz. Gambitni olib kelib qo'ydingiz o'zingizcha. Gambit bilan men komanda bo'lib Sardorni qiynayman deb. Nima qilyapti Gambit? Anta seni qiynaydigan narsani qurotdi-ku Gambit hozir. Bunga fikrlaring qanaqa? Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rsanglar bilasizlar nima bo'lishini. Bashirasa birisi bir qilib Ovozing bo'chsin. Hech narsa bo'lmaydi do'stlar. Mana shu qiynalishda davom etadi xolos. Sardor Steyn shotdi. Va shunaqa qilib bolalarni qiynash uchun katta legoli devor yasab olishdi. Va endi biz ham bu Legodan devorlarimizni qurib oldik. Hozir biz omonxonni qanaqadir kiyimga kiydirib, otib turib mana shu devorni buzib yuboramiz. Ey, bu Lego qattiq Lego, ey. Pauza ekan deb qolgan ishlarni qilmaylik. Mayli, hozir Gambitni chekkaroqga surib turamiz-da, chunki men o'zim qilaman hamma ish. Endi ketdi. Mana hozir omonxonni chiroyli qilib kiydirib oldik, endi otamiz. Ay, bilim og'irligini. Bu qattiq. Ketdi. Bu safar bizani galimiz keldi, brat. Endi bularni polni qiynaymiz. Endi Gambit qolib ketdi. Olib pultni olamiz-da, endi Gambit qiynaymiz. Pult. Maske qo'yuvdi. Nuda, bu dovdirlar meni qiynamoqchi bo'lgan paytida Gambit bilan burnini tagidan pauza pultini olib qo'yishganini hatto sezishmadi. Do'stim, men sizni bedada tashib ketmayman. Turing o'rningizdan. Ana. Pult Gambitdek. Qo'shdik. Bu mazga yo'q, yoniga qo'yib qo'ygan ekan. Qo'shotdan ular. Voy bilan. Sen birontasini hisob bering. Bittasini bosib tutib qiynaylik bilardim. Mana nima bu? Ana nima qatorroq qiynayman bular. To'xtang siz. Stop. Maqsad. Sagagingni ham o'chir bo'pti. Voy, mazza. Nima qilay endi? Ayt o'zing, nima qilay hozir qilgan ishing uchun? Da qiynash kerak, qiynash.
Qiynashga kerak, yaxshi ko'tar. Va shunaqa qilib bizni Sardorni pastga olib tushdik. Va do'stlar, navbatdagi qiynoq usuli bu qanaqa bo'ladi? Qarang. Mana bu ikkita 5 litr baklashkani hozir ko'taradi. Bundan keyin biz arqonni kesib tashlaymiz va buni yuziga boqitib, mana shu hamma ko'payib tushadi. No, xolos hozir bu qiynoq ko'rasizlar. Davay, qo'lingni och. Qo'lingni och. Og'zini och, oling gap. Ochaymi? Hali so'yla qorading. Allergiyam bor mana unaqa narsaga iltimos qilaydi uni. Davay. Oy, namu chog'ir bu. Yuzingiz sal pastroq. Uy, yaqinroq qarang. Allergiyam bor domma. Allergiyam bor. O maxsus sen men bilan eding-ku. Hozir men nima qila olayman? O'zimni jonajon bratim bilaman, o'man. Vo, shunaqa ham iflos odam bo'lasanmi maxsus? Hozir kim iflos bo'lishini ko'ramiz. Bari endi bo'lsa Sardorjon mazza qil. Bo'ldi, pauzadan chiqaringlar. Shu jigar pauzadan chiqdingiz. Okey, o'zingizga olib. Ko'zim ochib ketyapti. Bu qilgan ishlar uchun Gambitni endi alohida qiynayman. Yevami. Yuragimdan Gambit uchun alohida javob qo'ydim. Xuddi shu paytda stop. Agar sizlar mana shu videoga 77 mingta like yig'ib va aynan mana shu video orqali Omonxon YouTube kanaliga 20 mingdan ortiq odam obuna bo'lsa, biz bu videoning keyingi qismini chiqaramiz. Shuning uchun ham hoziroq like bosing va obuna bo'ling. Like'larni video ostida ko'rib turishingiz mumkin. Bu videodan qancha obunachi kelganini esa men har kuni kommentariyda yozib boraman. Shuning uchun ham aktiv bo'linglar. Chunki men bu videoning keyingi qismida Maqsudni qiynamoqchiman. Bolalar, oradan 1 soat o'tdi va bizda yana bir challenge. Ya'ni men afsuski pul tegasanmashadi endi. Ya'ni challenge yutgandan pul oladi. Har bir soat shunaqa. Okey, davay. Va endi do'stlar navbat challenge-ga va bu challenge ko'rib turgandek arqon tortish. Mana o'rtada ko'rib tursa mana shu liniya bor. Kim mana shu liniyaga yutqizib o'tib qo'ysa, o'shani yutqizadi va yutgan odam mana shu pauza pultiga egalik qiladi. Bolalar, pauza pulti mana shu turibdi va jamoalar. Men bilan Gambit aka. Davay! Va bizani jamoa men bilan Maqsud. 1 2 3 Mana kimni kuch? Mana kimni kuch? Maqsud slabый, Maqsudni yutqizdik. Brat, hozir bilasizmi, arqonni ataylab qattiq tortganim yo'q siz uchun. Yo'q. Da. Endi xush paytda endi o'ylab ko'ramiz. Qanaqa sizlar ham. Bu o'zini jamoadoshini sotgan. Ertaga meni ham sotadimi, yo'qmi? Nima uchun sizlar ham tushundinglar? Maqsud stop va o'zinglar uchun. Sardor, hozir sur. Bo'lsani ham qiynayman. Bo'l, sur. Men cho'tdan madrani eslolman degan aka. Boya, meni yuzim Lego ko'rganda Maqsudjon qarashdi. Voy, men bilan qurishdi-yu. Hop, aynan nima qilamiz endi? Anu, tepadan bundoq uchib qo'yib oladigan bor-ku. Voy, eng katta kachigami? Eng kattasi sotdiga. O'shani tushirib yuboramizmi? Davaychi-ku. Eng qizig'i, endi adrenalin payt emotsiya chiqarish kerak-ku. Uni pauza qo'yamiz, emotsiya chiqarolmaydi ataylar. Ovozini ham o'chirib qo'yamiz. Davay, ko'taring, ketdik. Do'stlar, pult menda emas, Omonxonda. Meni hozir qiynamasliklari uchun jimgina chekkada kino ko'rib o'tirmoqchiman. Hamayli Maqsuddan pauza yechiladi, lekin gapirma. Yur Maqsud, men hozir qotib qo'yib majbur qildiraman. O'zing borganing yaxshi. Men bilan kiy kaskangda. Shu o'lsa ham kaska bilan o'lsin, ha? Eng qizig'i o'rtoqlar, menimcha Gambitdagi bu videoda bitta ham qiynalmagan odam bo'ladi. Chunki pauza challenge-da hamma qiynalgan. Nu, hozircha. Ana Maqsudjon, keyin. Davay. Va Gambitga pauza pulsizda o'z qarab turing, qochib ketib qolmasa, sizlar esa yuringlar. Sizlarga hozir juda ham muhim gapim bor. Do'stlar, qaranglar. Hozir sizlar pauza challenge-ning 4-qismini, ya'ni 1-mavsumning eng oxirgi qismini ko'rib qo'yasizlar. Va bu pauza challenge-dan keyin biz to'g'risi bilmaymiz, hozir pauza challenge-ni ham davom ettiraylikmi yoki yo'q. Lekin agarda biz bu pauza challenge-ni davom ettirsak, bu 2-mavsum va 2-mavsumga jamoaga qarshi jamoa bo'ladi. Masalan, qizlarga qarshi bolalar yoki qo'shiqchilarga qarshi mashhur blogerlar va sizlarga juda ham qiziq bo'lgan insonlarni chaqirib, ularni pauza pulti orqali asl yuzini sizlarga ochib ko'rsataman. Va agar sizlar mana shu 2-faslni xohlasanglar, sizlarga ikkitagina shart bo'ladi, juda ham oddiy. Birinchi sharti, aynan mana shu videodan meni Omonxon YouTube kanalimga 20 mingta yangi obunachi kelish kerak. Va videoni xuddi shu paytgacha qancha obunachi kelganini sizlar pastda kommentariyada ko'rib olishingiz mumkin. Men yozib qoldirgan bo'laman va albatta like do'stlar. Hozirroq like bosing. Va mana shu videoda 77 mingta like topish kerak. Shu ikkitagina oddiy shartni bajargan holda sizlar mana shu Omonxon kanalining o'sha eng mashhur rubrikalardan biriga aylanib borgan pauza challenge-ni yana yangi fasli va yangi o'nlab kreativ qismlarini ko'rishingiz mumkin. Shu ikkita shart bajaringlar. Aman esa hozir Maqsud qiynayana ketdi. Ha, Maqsudjon. Gambit brat, men sizni qiynaganim yo'q. O'zingiz yordam bering. Voy, men qilaman. To'g'ri, mendan chiqdi bu fikr. Nima, okey. Qisqasi qilmaydi, o'zbekning kichiga, o'risni kuchiga deyishgan. Oy. Va xushvaqt do'stlar. Maqsud, senga stop. Ovozingni ham yopib qo'yamiz. Va hozir eng qiyini Maqsudga. Prosta basharasini qaranglar. Umrimda birinchi marta ko'raman hozir qo'rqinchli kachilarni prosta tak bezemoch uchayotgan odamni. Ha, qani? Bitta ovozini eshitdinglar, gapir. Balalashib ketyapti lekin. Nima kutayotding? Kerak emas. Bo'ldi. Ovozingni o'chir. Va ana endi Maqsud kaskin to'g'ri hozir. Yo'q, kerak emas. Buni qaranglar. Hali arabamni olaman-ku bularni.
Katta gamit ekan endi. Nargisini qiynaymiz. Va ana endi do'stlar, qiynash navbati yana Sardorjonga. Chunki nimaga? 4-qism Omonxon qasr soladigan qismda, ishonsizmi? Va mana buni qaranglar. Bajarasini oqarib ketgan. Pauza. Kamtir olib qo'yamiz. Men hech kimga xalaqit bermayman. Nima qilmoqchisilar mana endi? Mazza qilib kino ko'rayotgandim. Naushnik eshitdikmi? Kim qo'ydi sizga kayf qilib naushnik eshitishga? Kim ruxsat berdi? Qara. Ana. Oy. Kim shu naushnik taqqan bo'lardi? Kim ekan-a? Yo'q, ey, yeba! Quloqimizda qotdimi? Hozirgina yuvib keluvdim. Mani qo'lim bilan nimadir bo'ldi. Kimingga Voy o'rtoqlar, yuragim chiqib ketdi-da. Noliki hali mani shunaqangi qiynagani uchun bularda hammasi alamimni olaman. No hozircha hech narsa qila olmayman. Barib pauza pulti bo'ladi. Mana shuni pauza challenge desa bo'ladi, do'stlar. Ana endi Sardorjon, og'zingni ham yumasa. Oy, naushnikni qaranglar. Voy, Bu qulog'ini eshitdi, qulog'ini qarab, qulog'ini yaqinda. Mana bu quloq. Yangidagi naushnik kirib qolibdi-ku. Bu o'zi kerak emas. Bu musor же. Rosa musor nima qilinadi? Musor sindiriladi. Yaxki. Mana anaqa madrasa tashlab musor shiriy solinadi. Mana musor nima qilinadi? O'zim bilan popkorn olgandim, shuning uchun popkorn yeb o'tiraman. Hozir menimcha Sardor Shtaynni qiynashga ketdi. Qiynaversin. Baribir menga yordam bermadi u. Yana qo'lim kir bo'ldi. Uf, endi nima qilaman? Qo'lim kir bo'lsa nima qilar ekanman endi? Mayli, Sardor, pauzadan chiqding. Lekin agar hozir men tomonga qarab kelib, nimadir qilmoqchi bo'lsang, pauza qilaman. Sardor pauzadan chiqdi. Ey, pauza! Voy, brat! Bo'pti, chiqar boshqa qilmayman. Aniq? Da, aniq. Pauzadan chiq. Kelma. To'g'risi do'stlar, o'sha men sal bezib qoldim. Faqat bo'llanaman, qiynab, men mazza qo'rsam bo'lmas ekan. Shuning uchun ham endi bilasan nima qilamiz? Hamma xohlaganini qilsin. Shuncha katta parkka men butun kunga arenda yo'rgan odamman. Shuning uchun hamma xohlaganini qilsin, dam oling, nimadir qilinglar. Pul tesamanda, men o'zim nazoratda boshqaraman. Masalan, mana bu yerda parklar bor, attraksionlar bor. Uchinglar. Men ham endi nimadirlar qilib vaqtimni o'tkazaman. Do'stlar, men jonimga tegdi o'zi bor. Ikkinchi marta o'zi mana shunaqa неприятный allergiyan bor narsa bilan qiynashyapti. Videoga like bosib qo'yinglar, iltimos. Sardor Shtayn legenda deb yozib qo'yinglar, ozgina ko'nglim ko'tarilsin, shuncha qiynalolmasinlar deb. Men hozircha hech qanaqa ideya yo'q miyamda, shunchaki borib nimadir qilib dam olib turmoqchiman. Ketdi, nimadir topamiz. Hamma xohlaganini qilsin. Rasuljon, erkinlik yo'qotdim. Pauza. Nima yeb o'tiribsan? Popkorn yeb o'tiribman. Nima yeb o'tiribsan? Popkorn yeb o'tiribman. Unaqa men iltimos. Qara. Popkornmi senga? Mana senga popkorn. Voy, bichirkansizligini qara. Qara, hozir ustingga qo'yib yuboraman yoki olib o'zing tasing yeysan. Mayli, o'zim olib yeyman. Yeyverasanmi? Na, mayli. Yo. Agarda hozir pauzani ochgandan keyin bitta nito harakat, shunday qayta pauzaga tiqib ustingni to'kiraman. Tushundingmi? Pauzani ochildi, ye. Ko'rsat. Achchiqmi bu? Ha, ikki uchibku. Oppa, yedi. Bor surbotdan. Endi to'g'risini aytsam, mazza qilib dam olaman degandim, lekin sal dam olmadim. Endi baribir alamim borda, nima qilay? Mana nima qiziq narsa bor ekan. Wow, men bitta hozir o'zim rasmimni chizaman. Menimcha juda ham qiziq chiqadi. Wow, mana buni qaranglar, chista odamga o'xshadi. Endi oldindan rasmni ko'ramiz. Wow, rassomman-ku aytinglar. Rassomman-ku. Xo'p, rassomlikni ko'rsatdim. Endi men sizlarga o'zimga qayg'uli muzikani chalib bermoqchiman. Faqat yig'lab yormasanglar bo'ldi. Belim. Menga kichkina qilar ekan bu. Do'stlar, cho'tda belim og'rib qoldi, qamayli. Hozir pultini olib, yana kimdir qiynashga boraman. Davay. Do'stlar, nimagadir qo'lim qishyapti-da, hozir kimdir qiynamoqchiman va shuning uchun ham men Sardor olib keldim, qarang. Boshlanishiga просто pauza pultini yashiramiz. Sardorjon, to'y bo'lgan sakrashni qaranglar. Nima bo'lasan, bunaqasi nima qilish kerak? Просто stop. Yoqarmikan? Oy, nima bu? Mana shunaqa paytda ham pauza berasanmi? Ana men Sardorjon seni qiynayman. Shu pastga qo'rqib ketyapman. Mashq qilib tur hozir. Mana legolarni qaranglar o'rtoqlar. Qanaqa lego? Vahima qilmasanchi, mana endi просто legolarni tashlayman. Tushirgan meni pastga iltimos. Bo'ldi, Sardorjon endi bemalol tushishi mumkin. Mana. Pauza deysiz. Buni qiynalgani qaranglar. Qamay, men ketdim. Ketdik endi boshdan qiynaymiz. Va bu paytda Gamit aka himoya kiyimlarini kiyib, nimadirga tayyorgarlik ko'rayotgan ekan. Qani, ketding Najim. Xo'sh, qani kim meni o'ljam bo'lar ekan-a?
Gambitjon. Da, men siz bilan bitta jamoaman. Lekin bunaqa zo'r vaziyatmanda qaytib bo'lmaydi. Shuning uchun sizga stop. Qarang, Gambitga pulsiz kelisha olaylik. Men sizni bir marta stop qiynayman. Keyin men ham sizga pul beraman, keyin siz stop qiynaysiz. Sen ham qilmasang, men ham qilmasam. Shu paytda ovozingizni просто o'chiring. No, блядь, do'stlar, meni kirsa demanglar. Просто pauza challenge-da agar kimdir kisnachilik qilsa, bu tipa pauza challenge bo'lmaydi. Shuning uchun ham men bugun mahsul oldaman. Men endi просто sinab ko'ramiz. Gambit akam qachongacha shu qilib olar ekanlar. Va xuddi shu paytda Gambit aka ancha vaqt bu devorda tirmashib turishini sezib, ularni balanddan yiqitish uchun zo'r narsa o'ylab qo'ygandim. Gambit aka, hop! Hamon Gambit aka qarang. Agarda hozir tizimda 5 marta shangil o'qisam sizni qo'yaraman. Davay, bo'l, qil. Ay, va shunaqa mazza qilaman o'rtalar hamma. Sizlar просто like bosinglar, men 5 ta shangil o'qib beraman. Faqatgina tizimda. Ay, esna chiqib qoldi. Qilding-ku. Yo'q, qilamadim, 4 to'qqil lekin. Men bu nima degandim? 5 rang o'qisam siz tushunaman degandim. Siz tushasiz, lekin sakrab. Sakrayman, siz pauzdan chiqaraman. Bo'p, sakrayman. No, okey. Bo'lmasa pauzdan chiqsangiz sakray. Davay, Gambitga va'dangizda turing endi. Oy, sakradi. Wow! Gambit aka, 5 o'ring. Ne, birinchi strah qo'lim og'rib ketdi, ikkinchisi sakrayotganda tushamaydi deb o'yladim. Qarang, baribir по-любому oxirini chiqamas deysiz. Да, конечно. No, baribir bir kun tushardim, no, o'rtasida sen to'xtatib qo'ygani это просто GG bo'ldi. No, zato juda zo'r kam. Voy, bola, pauza pulti. To'xta! Stop! O'rtoqlar, menimcha men точно qiynaldim. Bo'ldi o'rtoqlar, 1 soat bo'libdi. Bo'ldi, Gambit aka. Voyit o'tganimda har 1 soatda yangi challenge keladi. Va endi challenge'da kim o'shani turing, Gambit akam ham bo'ldi. Hayot nima bunaqa? Men endi oson ishtalikka erishdim. Keling, men sizga yordamlashaman, Gambit aka. Hayotimda bir ko'rkamlik ko'raman degan paytimda. Demak, ko'ra olmaydigan bolalar chiqadi yo'limdan, ha? Va endi do'stlar, navbat yana bir yangi challenge-ga. Va bu challenge qanaqa bo'ladi? Просто tushuntirib o'taman, yaxshilab eshitinglar. To'g'rimizda 4 ta legoli uychalar. Va bu legoli uychalanchida atigi bittasida pauza pulti bor. Qolganlarida esa tuxum. Xullas, bolalar qaranglar. Agarda kimdirgadir tuxum tushsa, u o'sha tuxumni ichishga majbur. Pauza pulti tushgan odam esa просто o'sha puldan foydalanadi. Hamma tushundimi? Da. Gambit aka. Pauza pul bizga tushadi. Ikkalamizdan bittamizga tushsa, GG. Ya, Hop, ana endi bo'lmasam ketdi. Kim bunchalik Kelmaganlarni tortamiz. Donizki. Don, Ziki. Всё? Oh my god! Birinchi bo'lib Sardor Steyn demak qutitalar ekan. Men qo'rqmayman, birinchi bo'lib tortaveraman. Qaysi? Bo'lmasam ko'p gapirib o'tirmasdan to'g'rimdagi Ikkinchi quti. tuzaman. Da. Torting. Stop, qani ko'ramiz sizlar nima ekan? Va buni ichida tuxum. Davay, chiga. Wow, tuxum ochildi va endi tishga navbat. Keyin davay. Voy balam, все. Hop, hammanglar do'stlar, biz ikkinchi qutining ichida pauza pulti yo'qligini bilib oldik. Va endi kim navbatdagi qutini tanlar ekan, ha? Dondizki. Don, Ziki. Oh. Manmas. Don, Ziki. Maqsud tanlaydi. Davay, Maqsud. Tak, men mana shuni istalayman. Agar pauza pulti chiqsa bitta like bosib qo'yasizlar. Tuxum chiqsa-ya. No, 100% tuxum chiqadi o'ylaman, hammanglar tanlang. 1, Maqsud 2, 3. Oh, yes. Yes. Sen ko'rib qolmadingmi? Yo'q, ko'rganim. Aniq ko'rmadingmi? Pauza. Stop, qalishamizga kelgani yo'q, sen pauza bera olmaysan. Gambit aka, siz buni tanlayman, buni tanlayman. Все, men buzdim. Sen buzdingiz. Markacha tuxum yo'q ekan. Ha, yetdim. Halishamman. Yoshligimda tuxumni mana shunaqa teshib berishganda ichish uchun. Tezroq qilsang yaxshi bo'lib ketadi deyishgan. O't jigarlar, tuxumni teshdim. Oylar o'tdi, yillar o'tdi, negir qiz ham tashlab ketdi. Bo'ydoqlik ham jondan o'tdi, yolg'izlikdan qiynalaman. Aylanaman, o'rgalaman, yor topa olmay qiynalaman. Shu. Men просто qusib yuboraman, shuning uchun rakamingdan oldiga keldim. Men bu tuxumni ichishim kerakmi? Ama ichmasamchi, просто yevorsamchi. Mana. Hammanglar do'stlar o'zingizlar ko'rdinglar, men bu tuxumni nafaqat yutdim, balkim shunday tirigidan yevordim. Ana endi bo'lmasam yana pauza challenge-ga qaytamiz. No, lekin baribir do'stlar, hoziroq albatta obuna bo'lishi kerak, chunki bu videoda menga 20 ming obunachi kelsa, men pauza challenge yana bir yangi mavsumi va yangi lokatsiyalar kerak bo'lsa boshqa davlatdan turib qilamiz. Shuning uchun ham albatta hoziroq obuna bo'ling va ikkinchi sharti like bosish. 77 mingta like. No, 100% o'ylaman, bu videoni bir kun ichida kamida 700 mingdan 1 milliongacha odam ko'radi. No, do'stlar, 700 ming odam ko'rib turib 77 ming like yakmaslik bu uyat. Shuning uchun aytdim, like bosinglar. Sizlar mendan shuncha so'radinglar. Va men sizlar uchun shuncha qiynalsam, mana shu tuxumlarni yesam ham chiqaraman. Hammasi uchun. Asli esa menga feedback beringlar. Ya'ni menga javob beringlar. No, endi bo'lmasam ketdim Maqsudda pult va bu 100% meni qiynaydi. Shunaqa qilib pult bizda brat. U ana Omon aka o'zi ham kelyapti. Omon aka pauza. Ey! Men faqat men Gambit ham qiynayli. Gambit akaga mayli, hozir hech narsa qilmaymiz. No, siz qiynalishingiz kerak. Tak, hozir nima qilib qiynasak bo'ladi? Menda bitta juda ham zo'r ideya bor. Qanaqa? Gambit aka yordam bering.
Davay yordam beraman, okey. Wow! Ey, menga yordam bering dedim. Gambitga yordam beradi deb olib keluvdi. Ko'rasizlar nima qotganmi Gambitda? Ay, yomon roti lekin eng qiziq bu yengimi deyman, oy. Ey, nima Qani qilib? telefoningiz? Ay! Telefoniga hozir biz stories qo'yib yuboramiz. Davaychi. Wow! Qani video olaylik. Ay, bular hali sharmni ham qilmoqchimisizlar? Mana do'stlar, biz Omonxonni yangi pul challenge-ni olyapmiz va Omonxonni ahvolini ko'rishingiz mumkin. Ay, o'rtoqlar, basharasini bizaman. Hamma sotqin ekan onasini esanlar, bunaqa qatib olib tashlaylar to'maslar. Hech narsa qilolmaydi, qilolmagan qilolmaydi ham. Men yordam berdim aytib, bilsam bilarsan. Ay! Bo'ldi, xiyna bo'ldi. Endi buni hozir storiesga qo'yib yuboraman. O'zingiz bu yoqni gaplashing. Pauzani olib tashlayveraylik. Pauza atmang. Ay. Вот. Pulni bering. Jigarim bo'yman, tepada qanaqa og'riqli bo'lib turdi. yuzimchi? 100 men tepada qanaqa turdim? To'g'ri, qanaqa turdi? Sana shu o'sha. Basketbolni match otdi sizga. Chidamasdim, to'g'ri chidamasdim. Давайте pauza bering, qiynaylik. Pauza jigarim sizga. Voy bilan. Comeback. Nima qilamiz? Match va bir olib kelaman. Sizlar o'zingizlar boshqa joyga olib turinglar. Okey, davay. Ko'taring. Nima? Ko'tarmaylik, bitta zo'r yo'li bor, men miyam ishladi. Pauzadan chiqaramiz deb qo'li bilan ushlab olib boramiz. Yaxshi edi. Pauzadan chiqdingiz, jigarim yuring. Nima hamma meni har doim sotadimi? Ey, nima qilmoqchisiz? Oling cho'z ko'p gapirma. Ey, men sizlarga nima qo'g'irchoqmanmi? Qo'lini qimirlata olmaslik uchun skotchlab qo'yasiz. Ey! O'rtoqlar, menga to'shasa like bosishinglar kerak. Chunki qachonki sizlar like bossanglar, bu videoning davomi bo'ladi va men davomida bo'lgan so'z qiynab pachani chiqarib tashlayman. O'rtoqlar, hozir bo'lib просто tushunmayapti nima qilib tashlayotganini. Sizlar hoziroq like bossanglar 77 ming like va 20 mingta mana shu video obuna kelish kerak. Давайте do'stlar, aktiv ko'rsatinglar. Chuvchilar. Pauzani olib tashlasak ham hech narsa qila olmaydi, qo'lini qimirlata olmaydi. Давайте endi Sardor Sternni o'zini qiynaymiz. Davay, pauzadan siz chiqaramiz-da, jigar. Stop, bo'ldi. Stop. Qochyapsiz. Turishimni qaranglar, bilat. Nima bu cringe? Yeshoringlar. Yo'q, ishda turib. Men hozir baribir yechilib kelaman. Nima qilamiz? Shunchalik yomon iflos odammisiz? Og'zini yoping, hozir bitta zo'r joyga olib boramiz. Qatga? Bo'l, bezuvchisiz do'stim. Pauzadan chiqaramiz. To'xta. Yursa odamga o'xshab ovozingni o'chirib yurib bo'laman. Yuring. Do'stlar, men narsani qarang, nima bo'lmaydi o'sin. Hozir ularni Sardor qiynashyapti, ammo esa qaychi bilan chiqib ketaman. Faqat yagona minus qaychi bilan ketmayapti, qarang. Va shunaqa qiyinchiliklar bilan bir amallab qo'lni o'rab tashlagan skotchni ham yechib oldim. Hozir endi og'irdan keladi. Buni qarang, o'rtoqlar. Dashmani qimmatbaho merchim yirtilib ketdi. Men buni kechirmayman. Bizda mana bunaqa narsalar bor. Post bitiramiz. Просто bitta shilchoq и Sardor Stern tayyor bo'lib qoladi. Давайте. Вот, bir ajoyib qo'lib olib berib o'timiz va bizning rusalkamiz tayyor. Jigar cho'miltiramiz endi. Nu hammanglar hozir mana shampunni sepib tashlayapman. Sardor Stern shuncha qiynalayotgani uchun bitta like bosib qo'yinglar. Brat, o'zi kechiring, men siz tarafman. Lekin Gambit akada pul men nima qilay? Bo'pti, Mas'udga javob bersin bu. Qani javob berishgan. Men oldingi seriyalarda ham aytganman, bu liba слишком тупой, liba слишком гений. Menimcha слишком тупой bo'lsa kerak. Qani endi bitta pauzani olib tashlasangiz ham bo'ladi. Baribir qimilla olmaydi. Mana shu. Ot. Oo, sirpanganni qaranglar. Tri, liba menimcha aqlli, liba, davay. Voy, maqsadni qara. Va xuddi shu payt men ayyorlik qilib, pauza pultini olib qo'ymoqchi bo'ldim. Va Sardor bundan battarga loyiq. o'rtoqlar, Gambitga yuringsiz. Yuring. Men ham sizni pauza qilib olayman. Va shu tarzda Sardorni chiqib bo'lmas qiynoqqa solib, endi Gambitdan ham alamimni olishga qaror qildim. Do'stlar, ana endi sizlar pauza challenge-da Omonxonni kuchi qanaqa bo'lishini ko'rasizlar. Hozir shuning uchun buni hovda skotchlab qotirib qo'yamiz. Va shundan keyin Gambitga soch chiqarmaydilar, chiqamaslar, naborot o'zlariga qiyin bo'ladi. Bursa like bosinglar bo'ldi. O'sha gap. 77 ming like va aynan mana shu videodan 20 mingta yangi obunach kelishi. Chunki men obuna bo'lmasdan hali ham 70% dan ko'p odam ko'ryapti, do'stlar. Mana bir oyda bir ham 7-8 ming odam ko'rayotgan ekan, lekin obuna bo'lmaganlar ko'p. Davayta obuna yig'aylik. Esingdagi eng boshqa insonni tasgalaylik. Ilochimiz bor va bu uchun Gambitga qiynaymiz. Qurbon keltiramiz, ha? Davay, o'yna. Va biz maqsud jigarim bilan 5 minut davomida Gambitni chiqib bo'lmas yopishqoq skotchlarga o'rab tashladik. Do'stlar, bizda birinchi skotch tugadi va endi ikkinchi skotch ham tugadi. Ikkita skotchni ishlab tashladik. Mana shu Gambitni qotiribdi. Ana endi qara, oyog'idigini olib tashlaydi. Qani havoda muallaq qolarmikan, ha? Oyoq qarang. Oyog'i yerga tegmayapti. Oyog'imni topdi. Agar men bu uzilib ketadigan bo'lsa ham pauzada turib yuzi bilan yerga tushadi. Oy. Lekin bilasanmi? Nima? Ikkita skotch ishlatdik, uzilib ketmaydi. Shu uchun ham ana endi sangiz top.
Ha? Yoqqa yur. Og'izdan chiq bola. Parsa og'zing o'tsin. Chikon odamga gapim bor. Do'stlar, Maqsud mana pauza challenge-ni birinchi qismidan beri ketma-ketga qiynab kelyapti. Hamma dachada, ko'chada qanaqadir dengiz olib tashab ketadimi, nimadir qiladimi? Men buni javobsiz qoldirishim bu meni tupuyligim. Va shuning uchun ham hozir Maqsudni qiynaymiz. O't. Mana shu o'tirsin. Pauza, o'zingni ham o'chir. Do'stlar, hozir mana shu to'g'riga ikkita mana shu achchiq tomatni qo'yib, mana shuni yuzini botiraman. Mana bu mana birinchisi. Voy, buni qara. Voy, buni. Da bu ichki yaxshi narsa bo'lishi mumkin, lekin yuzga surtishga o'rtoqlar bu yuzni juda achitaveradi. Da, gapir. Uy, shu narsaga yuzimni botirmoqchimisiz, Yuzingni botirib mana shunga cho'ktiraman, hop. Do'stlar, men hozir ko'rdim Omonxonni Gambitga nima qilganini. Men hozir kelib ustidan kulishim mumkin qo'shilib olib, lekin unaqa qiyin kelmayapti. Men уже charchadim bu hamma kulishlardan, nasmeshkalardan. O'shaning uchun Gambitga yordam berishga qaror qildim. Bu mazga yo'q hozircha yordam beraman deydi, oxirida yana nimadir qilib ustimdan kuladi. Bu safar hech qanaqa yashirin narsalar yo'q. Chestni yordam bermoqchiman. Chestni sekin harakat qolman, nima qilay? Har safar challenge oldi, sizlar meni qiynaysizlar. Nima sizlar odam sizlar nima robotmanmi? Ha, yo'q, seriyozmi do'stlar? Bir sarindan men hammani o'zimni, tipa, brachkalar, ukalarim qiynayapti, ikkinchi marta hammani deyman. Уже bo'ldi, boshib ketdi. Mana qo'li chiqdi уже. Nima bo'lganda ham insongarchilik uchun bitta like bosib qo'yasizlar. Sardoshning legenda deb yozib ketasizlar kommentda. Ha, ana endi bo'lmasa, davay. Tayyormisan? Tayyormisan? Yo'q, kerak emas. O'zing o'chir. Davay. Dirdim u. Avval ko'tar boshingni. Stop. Qaranglar. Har safar mana shu pauza challenge-im kimdir sotqinlik bilan tugaydi. Kimdir sotib ketadi, kimdir yig'ilib oladi. Hali shu menga yoqmayapti qanaqa kizmachilik. Shuning uchun ham bu safar men yutayotgan ekanman pauza challenge-da va pult menda qo'yotgan ekan. Davlat shunaqa bo'lmasin. Men har safar bolalarni kizmachilikda ayblab va meni qiynayotganligida ayblayotgandim. Agar hozir men bilan qiynasam, burada nima farqim qoladi? Tipa, o'zim yomonlagan odamga o'zim aylanib qolaman, to'g'rimi? Bu pauza challenge birinchi mavsum oxirgi son. Itak shuncha zo'r kontent bo'ldi. Oxirida masalan hozir buni qorga olib chiqib, qorchi ko'mib qo'ysam bo'ladi, masalanda. Tipa, hamma o'q bilan zo'r deydi. No, lekin men buni qiynab kelmayapti. Chunki hali oldinda ikkinchi mavsum bor. Va buni hammasi o'sha sizlar ikkitagina shartni bajarganlardan keyin chiqadi. Birinchi shart gapir. 77 mingta laykdan keyin o'zim alamimni olaman. Yo, charchagaginni qanaqasiga? Ko'rasizlar, naqadar bizni o'zi buzilib ketdi. Hali alam olaman deyapman. Uni qiynamasdan rahim qilmayman. Qarash xullas o'rtada ikkitagina shart. Birinchi shart albatta like bosish. Ya'ni 77 mingta laykdan keyin bu videoni ikkinchi mavsumi chiqadi. Ikkinchi shart esa mana shu videodan 20 mingta yangi obunachi kelishi. Mana obuna bo'lmasdan kuzatgan insonlar millionlab va bular obuna bo'lib qo'ysa, hech bo'lib ketib qolmaydi. Hammanglar, Maqsudjon, lekin men bitta botiraylik yuzni. Bitta botiraylik. Agarda siz videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, hozirroq kommentariyaga Omonxon mehribon deb yozib qoldiring. Qani ko'ramiz. Kim bilan meni videomni oxirigacha ko'rar ekan. Aytgancha, mana bu videoni YouTube saytiga tavsiya qilyapti. O'tib ko'ringlar.